Процентов Тареми и Шомуродов как лишнее тому подтверждение. Два капитана. Сегодня, как всегда, ждем мы хорошего футбола, хотя вот многие прогнозы сегодня именно сулят нам встречу низовую, встречу, где будет не так много забитых мячей. Посмотрим, как оно будет. Ничего сложного нету, если говорить про коэффициент, и около 2,5 на победу Ирана в одинаковых условиях. И сегодня поражение, конечно, сильно по авторитетам команд не ударит, но тем не менее будет неприятно. В составе сборной Ирана произошло момент у Узбекистана и удар Элдора Шомуродова под перекладину хлестко. Еще момент. Здесь недозамен на Алыкулова. Его подача. Падение в штрафной площади. Ну и судья показывает фол в атаке. Ну и уже 109 человек у нас тем временем. Еще одна атака от Узбекистана. Пока мимо, но насколько стали опасны эти моменты, все больше и больше подходов, все больше и больше атак, и теперь на острие уже газ. Шукуров открывается, и дальше! Нет, не поверят. Такое падение арбитр, как ни старался вновь Урунов, но это падение на 11-метровой не дать. Еще одно, но судья показывает от ворот. Так, ну и пока пауза, быстро сейчас посмотрю прошлый источник. Так, ну и пока переключался, здесь чуть мы гол с вами не пропустили. Сборная Узбекистана. Навес хороший. Здорово на выходе вратарь действует. Подавать в самый эпицентр событий. Не стал сейчас Нематов на этот мяч выходить, но вот удар немного сплоховал. Навес, но здесь еще и по голове, по-моему, прилетает сейчас Нематову. Важно, чтобы не было, конечно, не пел немного. Мяч штрафной. Немного мимо. И что здесь? Тоже стандартное положение назначает бригада арбитров. Арбитры фиксируют. Но отправляемся мы с вами на перерыв. Через 15 минут возвращаемся и смотрим второй тайм. Здесь не точно. Хотя попытка была, наверное, самая опасная во втором тайме. Хорошо получилось приложиться здесь Годосу. Ну и пока мы переключали в очередной раз источник, сегодня красная карточка Абдукадиру Хусанову показана здесь за срыв очень и очень опасного момента. Birinchi o'yinda dahshat o'ynadik, zo'r o'ynadik. Ikkinchi uchrashuvda va birinchi bo'lib Eron zarbani ijro etdi. Shuning uchun hech kim haligi bir o'ta konsentratsiya bilan kelayotgan Nurafkan to'p oldida zarba yo'llandi. Abduvohid topgandek edi. Topgandek edi-yu, salgina, ozgina yetib bormadi, ozgina. Bizdan Eldor Shomurodov boshlab beradi. Beyranvandga qarshi. Eldor zarba 1-1. Ishonchli, xotirjam va ayyorona zarba. Eldor ortiqcha emotsiyasiz. Abduvohidning navbati ishga kirishishga va Eron tomosha qilamiz. G'urbani zarba markazga tepdi. Abduvohid esa boyagidek nariga, ya'ni Jamshid Iskandarov bu standartlar ijrochisi. Zarba Iskandarov ham markazga tepdi. U ham markazga tepdi. Endi mayli, hozir hamma narsa Abduvohidga bog'liq. Zarba yaxshi, Ne'matov qutqarasan dedik, qutqardi. Abdulla Abdullayev himoyachi. Abdullayev judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Eronning navbati. Zarba yo'q. Bu safar topa olmadi Ne'matov. Rustam Ashurmatov. Ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. 3-3. Va oxirgi zarbalar buyog'iga. Va aylandi. Aylandi. Qoyil rahmat, Abduvohid. Ey. Shaxsan beraman deyapti. Akmal Mazgavoy, Birlashgan Arab Amirliklari chempionati vakili, Birlashgan Arab Amirliklarida bizga hal qiluvchi zarba bilan zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta, ha, penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada bu g'alaba yoqimli bo'lyapti bizga. Zo'r tepdi. Akmal Mazgavoy chiroyli nuqta qo'yib berdi. Ha, bu o'rtoqlik turniri, lekin mayli, bu ham bir yutuq, bu ham bir yutuq. Eron ustidan erishilgan har qanday g'alabamiz yutuq. Va mana milliy jamoa futbolchilari, shtab a'zolari hamma birgalikda g'alabani nishonlamoqda. Abduvohid albatta, oy, Abduvohid Ne'matov. Uning muhim pallada sahnaga chiqishi Fabio Cannavaroga bir kichik boshlanishiga.